Hop, agar kimki o'qishga kelgan bo'lsa, nabodo tushunmovchilik problemalar bo'lib qolsa, mana shu Dublinga keladi. Mana bu Dublin sentrga keladi. Sentrga kelgandan keyin, hop, mana bu ko'chani oqtaradi. Qachonki agar sizga Andreevich Street. Street Andreevich Street. İki ekan bu. Hop, bunu yoparasida bu yerde mana ekan emigrantlar, ya'ni o'sha musofirlar uchun, muhojirlar uchun, chetdan kelganlar uchun hammaga barobar tekinga yordam berishadi bu yerda. Hop, har qanaqa dokumentingiz problemi bo'lsa, pul to'lamasdan advokatlar bilan hamkorlikda ishlaysiz. Bu yerda har qanaqa ishingizni hal qilib beradi, ayniqsa militsiyalar tomonidan. Tushunmovchilik bo'lsa yoki qanaqadir ishingiz ustida problema qilsa, oyligingizni bermasa, yoki bir dokumentingizni uzaytira olmasangiz, ba'zi pandemiya paytlarida ko'p studentlar qiynaldi. Bularga kelsangiz, bular yordam berib, tekinga yordam qilib hal qilib beradi. Mana shu emigrantlar uchun qilingan do'korga advokatlar bularni to'la oyligini hukumat to'laydi. Shuning uchun bemalol kelib, shu yerda hal qilishingiz mumkin. Ayniqsa politsiya tomonidan zulmga uchrasangiz, shu yerda hammasini hal qiladi. Ombudsman bor bularda, ombudsmaniga olib boradi va uni sudga olib berib tortadi. Meni o'zimda bo'lgan problema, meni shapkamni, mana shu oddiy shapkamni yechishni so'ragan. Yangi kelgan paytimda nimaga desam, ko'rmoqchiman dedi. Nimani ko'rasan? Yo'q dedim. Va menga problema qildi shunda politsiya. So'ngra biz bu yerga keldik. Menga tavsiya berishgan edi, ismimga tushib qoldi. Va o'sha militsiya bilan biz sudga bordik. Sudda u yutqizdi. O'sha militsiya yutqizdi. Oldiniga 6 oy cho'zib yurdi. Dadam kasal, onam kasal, kela olmayman, keyin kelaman, ketaman. Lekin men oxirgacha bordim. Va yutqizdi sudda. Va men yutdim. Kepkani yechmaslik, bunaqa darajada buni qilish, ya'ni yo'q, bu yerda yo'q Irlandiyada hech kim ID ko'tarmaydi, hech kimdan so'ramaydi. Nabodo ID'ingiz bo'lmasa, hatto pravangiz uyingizda qolib ketgan bo'lsa, 14 kun vaqt beradi sizga. Sizga 14 kun vaqt beradi, 14 kunda olib kelib ko'rsatasiz. Azizlar, mana shu yerda, mana sentr, mana shu yaqin juda ham. Ayniqsa studentlarga yoki ishlash vizasi bilan kelganlarga ba'zi paytida banklarni ochishadi, nima deydi? Dokumentlarni to'g'rilasha olmaydi, ba'zi bir ID'larni olisha olmaydi yoki tushunmovchilik bo'lsa, tarjimonni o'zlari topishadi, hamma narsani topishadi, yordam qilishadi. Bu ham bitta ma'lumot. Menga bir marta ishim tushgan, lekin hal qilgan bular. Juda ham kuchli hal qilgan ishimmi? O'sha kepka masalasida hal qilishgan. Va menga yutuq tomonidan olib berishgan. Xo'p, azizlar, sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Biz mana bu yerda yana bitta, biz bu yerga oldin video qilgan edik. Ammo bu ko'rinishda emas edi. Sal boshqacha bo'ldi. Oldingi ko'rinish.